Assalamu alaykum, muhtaram televizor ko'rguvchilar. Ko'rayotganinglar Amerika poytaxti Washingtondan tarqatilayotgan Erkin Asiya radiosi tor televiziyasining haftalik muhim xabarlar sahifasi. Men Gulchehra, mazkur programmamizda mush bir hafta jarayonida radiomizda anlatilgan Uyg'urlarga doir bir qism muhim xabarlarimizni eslatib o'tmoqchiman. Diqqat bergaysizlar. Uyghur diyarındaki siyasi bastırışta qo'lga ilingan milyonlagan Uyg'urlar haqidagi xabarlar butun dunyoning diqqatini qo'zg'ayotganda, Xitoy hukumatining bu tutqunlarni yo'shirincha Xitoy o'lkalariga yetkazayotganligi oshkorlandi. Yaqinda Urumchi doiralarining 22 oktyabrdan boshlab Xitoy o'lkalariga qatnaydigan poyezd biletini setishi to'xtatish haqidagi uqtirish tarqatilgan edi. Muxbirimizning bu haqda ahvol aniqlash jarayonida Qashqardagi lagerlarga so'langan Uyghur mahbuslarning maxfiy holda Xitoy o'lkalariga yetkazayotganligi ma'lum bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha navbatda lagerlarga qamalganlar ustidan kollektiv sud echilayotgan bo'lib, har qitimda 50 dan 100 gacha kishiga qamoq jazosi e'lon qilinmoqda ekan. Uyg'urlardan yetilib chiqqan dangliq jug'rofiya olimi, Xinjiang universitetining sobiq mudiri Toshpo'lat Tiyib o'tgan yili noma'lum sabablar bilan qo'lga ilingan edi. Yaqinda muxbirimizning bu vaqtdagi ahvol egallishi jarayonida Toshpo'lat Tiyibning milliy bo'lgunchilik bilan ayblanib, kechiktirma o'lim jazosiga hukm qilinganligi ma'lum bo'ldi. Bu vaqtdagi aloqador ma'lumotlarda Toshpo'lat Tiyibning maktab mudiri bo'lgan mezgilda bo'lgunchilik ideyasini tashviq qilganligi ko'rsatilgan. Ammo Uyg'ur ziyolilari birdek bu ayblashlarning hech qanday asosi yo'q ekanligini ta'kidlayotganligi ma'lum. Yaqinda iste'dodli bolalar yozuvchisi Ablikim Hasanning buningdan 1 yil ilgari tutqun qilinganligi ma'lum bo'ldi. Ablikim Hasanning bevosita va vositaliq urug' tuqqanlarimi bu nuqtani dalilladi. Ma'lum bo'lishicha, Ablikim Hasan uzun yillardan buyon o'zining mo'l mazmunliq emgaklari bilan Uyg'ur farzandlarining ma'naviy dunyosiga zo'q ato qilib, Uyg'ur bolalar adabiyotidagi ulgulik adiblardan bo'lib qolgan. Shuningdek, ko'p qitim adabiyot sohasining mukofotlariga erishgan ekan. Aloqador kishilar bu vaqtda fikr bayon qilib, Ablikim Hasandek bolalar adabiyot yozuvchisining qo'lga ilinishi Xitoy hukumatining Uyg'ur madaniyatini yo'qotish qora niyatining qaysi darajaga borganligini yana bir qitim ko'rsatdi dedi. Lagerlarga qamalgan Uyg'urlar sonining eshib berishiga ergishib, qaranchuqsiz qilayotgan go'daklarning sonimi eshib bormoqda. Yaqinda Xitoy hukumatining bu xil qaranchuqsiz qolgan Uyg'ur bolalarini maxsus yotoqliq maktablarga yig'ib, tarbiyalashga o'rinlashtirayotganligi ma'lum bo'ldi. Zimiston to'rining xabarlarida bu holning hozir Qashqa, Xotan qatorliq joylarda tezdan umumlashayotganligi, bu xil Darultam nomidagi yotoqliq maktablarda 3 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan necha ming Uyg'ur go'dakning xitoylashtirish nishoni bo'yicha tarbiyalanayotganligi ilgari surilgan. Uyg'ur faoliyatchilar bu vaqt fikr bayon qilib, bolalarni bu xil psixik xiroslarga mahkum qilishni bir millatni yo'shirin, qirg'inlikqa barobar deb ko'rsatdi. Muajiratdagi Uyg'urlar 1-oktyabr kunini motam kuni deb qarab kelayotgan bo'lib, bu kunda dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'urlar turli norozilik faoliyatlarini tashkillab, o'zlarining Xitoy hukumatiga bo'lgan g'azab nafratini ifodalab kelmoqda. Bu yilmi Amerika, Germaniya, Turkiya, Angliya qatorliq joylardagi minglagan Uyg'ur muhojirlari shu joylardagi Xitoy elchixonasi va konsulxonalari oldida oy yulduzliq ko'k bayroqni ko'targanicha norozilik namoyishi o'tkazdi. Namoyishchilar birdek Uyg'urlarga erkinlik, Sharq Turkistonga mustaqillik degandek shuarlarni to'ladi. Chet ellardagi Uyg'urlarning qarshicha Uyg'urlar butkul millat bo'yicha halokat girdobiga mahkum bo'layotganda bu xil namoyishlarga qatnashish muajiratdagi har bir Uyg'urning insoniy majburiyati ekan. Xitoy hukumati Uyg'ur diyoridagi jazo lagerlarining mavjudligini inkor qilayotganda, Yevropa Ittifoqi 4-oktyabr kuni jazo lagerlari haqida rasmiy qaror ma'qulladi. Yevropa parlamentining shu kundagi yig'inda mutlaq ustun ovoz bilan ma'qullangan bu qarorda lagerlarning qonunsiz xarakteri, Uyg'urlarga qartilgan madaniyat qirg'inchiligi hodislariga tezdan xotima berish talab qilingan. Aloqador kishilar bu haqda fikr bayon qilib, Xitoy hukumatining mazkur qarorni to'sib qilishiga ojiz kelishi haqiqatning hamon g'alaba qildiganligini yana bir qitim namoyon qildi dedi.
Mühterem televizor köygüçiler, yuqorida Erkin Asiya Radiosi Tor televiziyasining haftalik muhim xabarlar sayfasini ko'rdinglar. Diqqat berganinglarga rahmat. Kelar hafta ko'rishaylik.